Koronavirüs bo'yicha statistikani kuzatib boryapsizmi? Har doim kuzatib boraman koronavirus bo'yicha statistika ma'lumotlarda. Chunki deganga o'sha koronavirus bilan hamma uchun bu qiziq. Chunki deganga o'zimizga e'tiborli bo'lishimiz kerak har qanday vaziyatda. Albatta, har kuni statistikani biz kuzatib boryapmiz. Har bir ahvolni menimcha kuzatayotgan bo'lsa kerak. Hozirgi vaziyatda nima deyman, birinchi navbatda o'zimizga bog'liqda bu vaziyat yaxshilanishi. Kuzatib boryapmiz. Yo'q, kuzatyapmiz. Ha, kuzatib boraman. Sababi kuzatib bormasdan iloji yo'q. Hozirgi vaziyatni qanday baholaysiz? Hozirgi vaziyatni bizning mamlakatimiz, ya'ni bizning viloyatimizdan kelib chiqqan holatda koronavirus ba'zi bir holatlarda juda ham boyagi yaxshi mas'uliyat bilan yondashilgan holatda koronavirus viloyatimizda ko'p aniqlangani yo'q. O'ylaymanki, o'sha talablarga rioya qilsak foydadan xoli bo'lmasdi. Hozirgi vaziyat deyman, yomon emas, yaxshi. Hamma qoidalarga rioya qilsa, o'zizga tushib ketadi deb o'ylayman. Sariq hududga kirib turibmiz hozir Termiz shahar. O'rta xavfsizda, ya'ni qizil hudud yuqori xavfli hudud bo'lsa, o'zimiz hozir o'rtacha bo'lib turibmiz. Yashil hududdagilar xavfsiz joy sanalar. Hozirgi vaziyat O'zbekiston bo'yicha hali chet davlatdagidek emas, lekin davlatimiz hozircha bunga qarshi turolyapti. Hozirgi vaqtda kasallik aholi orasida ham chiqmoqda. Bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Albatta, o'zimiz aybdormiz. Bu bizlarda mana shu kasallik, mana shu koronavirusni oldini olish bo'yicha meditsina xodimlarimiz, bizda hukumatimiz, bizlarda hokimiyatimiz tomonidan shunchalik mana bu ishlar olib borilyapti, lekin ba'zi loqayt odamlar borki, o'zlarini mana shu narsaga da'vat etayotgan odamlar bor. Sabab insonlar loqaytligida. O'sha e'tiborsizlik bu aholi orasida kasallikni tarqalishiga birinchi navbatda aholining o'zi sababchi bo'lyapti. Bunga shu aholining e'tiborsizligi va davlatimiz yaratayotgan qonun-qoidalarga rioya qilmaslikdan kelib chiqyapti deb o'ylayman. Hamma o'ziga, o'zining sog'lig'i o'ziga kerak va albatta o'zi uchun o'zi kurashish kerak. Sizningcha karantin qoidalarini kuchaytirish kerakmi yoki yumshatish? Hozirgi vaziyatda e'tibor bergan bo'lsangiz, respublika bo'yicha koronavirusni hududlarga bo'lingan. Yashil hudud, qizil hudud, sariq hudud. O'shanga qarab amal qilib yashashimiz kerak. Menimcha, agar insonlar rioya qilmasa kuchaytirish kerak. Hamma uchun yaxshi. Menimcha, hozirgi vaziyatda kuchaytirish kerak, chunki normal vaqtga kelguncha shu vaziyatni kuchaytirib turish kerak. Keyin aholi sonida kamroq virus chiqqan vaqti bo'lganda o'shandagini yumshatsak bu maqsadga muvofiq bo'ladi. Aholiga yetarli darajada tushuntira olmayapmizmi? Demak, kuchaytirish kerak. Meni fikrimcha, o'sha masofa saqlash talab qilingan qonun-qoidaga rioya qilmayapmizmi? Albatta, buni kuchaytirish kerak. Endi bunday vaziyatda yumshatib bo'lmaydi. Aholi orasida bo'lmaganda, karantinda o'zidan chiqayotganda yumshatsa bo'lishi mumkin. Agar unda ham vaziyatga qarab. Bu narsa kerak emas, buni kuchaytirish kerak. Kuchaytirmasa bu ofat tugamaydi. Koronavirus xavfi kundan-kunga ortib borayotgan bugungi davr har birimizdan ogohlik, tartib-intizom hamda tozalikka rioya qilishimizni talab qiladi. Imkon qadar aholi gavjum joylarga bormang. Ehtiyoj yuzasidan savdo markazlari, supermarketlarda bo'lganingizda esa boshqalardan kamida 2 metr uzoqlikdagi masofani saqlang. Bozorlarda garchi bu borada belgilar bo'lmasa ham qoidalarga amal qiling. Qo'l berib ko'rishdan oldin yaxshilab o'ylab ko'ring. Yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz hayotini xatarga qo'ymayapsizmi? Yaxshisi bu odatdan voz keching. Ahamiyatsiz bo'lib ko'ringan kichik holatlar katta tashvishlarni yetaklab kelishiga yo'l qo'ymang.
unutmayın, siz o'zingizgina emas, yaqinlaringiz salomatligi uchun mas'ulsiz.